Barchaga salom. Telefoningiz tovushidan uyg'onganingizni tasavvur qiling. Hukumat yadroviy raketalar haqida ogohlantirish yubordi. Qaroqchi davlat tomonidan ishga tushirildi va uni istalgan vaqtda faollashtirishlari mumkin edi. Bu yolg'on ekanligiga ishonishingiz kerak emas. Shuning uchun ham baribir tekshirish uchun televizorni yoqasiz. Albatta, har bir axborot kanallari bu haqida xabar bermoqda. Noma'lum sonli yadroviy bombasi otilishi kuzatilmoqda va ushbu raketalar butun dunyo shaharlariga yo'l olmoqda. Siz Twitter yangiliklar saytlari va xabarlarni hayajon bilan tekshirasiz. Sizning miyangizda sodir bo'layotgan narsalarni qayta ishlashga harakat qilasiz. To'satdan quvvat o'chadi va televizor miltillaydi. O'sha payt qo'rquv va vahima sizni qamrab olganda nima qilasiz? Ertaga yadro urushi boshlanishi ehtimoli bor. Hali ham sezilarli darajada past. Ular 1980-yilning oxiriga qaraganda atrofda 5 barobar ko'p yadro qurollari bo'lganida, hozir yoki hatto 1962-yilgi kabi 60 yil oldin dunyo yadroviy falokat yoqasiga kelgan edi. Kuba raketa inqirozi paytida hali ham imkoniyati bor dahshatli noto'g'ri ketayotgan narsalar haqida. Taxminan 13 mingga yaqin yadro quroli borligi taxmin qilinmoqda. Hozirda joylashtirilgan yoki biror bir yashirin joyda saqlanmoqda. Lekin rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, faqat bir necha davlatlar yadro qurolga ega, jumladan Xitoy, Fransiya, Buyuk Britaniya, Hindiston va Pokiston. Barcha yadro qurollarining 90% AQSh va Rossiyaga tegishli. Shimoliy Koreya ham rivojlanganligi ma'lum va o'zining bombalarini har doim sinab ko'radi. Bundan tashqari Isroilda ham kamida bitta yadroviy qurol borligi taxmin qilinmoqda. Bu mamlakatlarning aksariyati yadro qurolga ega va tartibga solinadi. Masalan, Shimoliy Koreya qoidalarga rioya qilmaydi va bo'ysunishni yomon ko'radi. Tadqiqotchilarning fikricha, agar yadro urushi boshlansa, yolg'onchi davlatlar, hatto terroristik tashkilotlar aybdor bo'ladi. Minglab faol yadroviy raketalar mavjud va ishga tushirishga tayyor turibdi. Ba'zi bir ma'lumotlarga yolg'on tarqatish uchun bitta yoki ikkita kerak bo'ladi xolos. Ya'ni, qurolsiz davlat qurollandi degan so'z kifoya. Endi yadro qurollari har xil kuchga ega va hosildorlikka ega. Nagasaki va Xirosimaga tashlangan bombalar. Masalan, har biri 20 kiloton atrofidagi hosildorlikka ega edi. Rossiya barcha yadro qurollarining onasi bo'lsa-da, tasar bombasi 58 megatonnadan ortiq energiya chiqaradi. Ammo yadroviy portlash hajmi bo'lsa-da, pastdagi yerga halokatli ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bu raqam va potensial global ta'sir tashvishga soladigan bir necha portlashlar kifoya. Ko'pgina yadroviy qurolli davlatlar keng to'plamga egadir. Ularning arsenali yengil va past rentabilitik quroldir. Bu esa ularni o'z nishonini aniq urish imkoniyatini beradi. Ushbu bombaning qiymati arzon va oddiyroq ishga tushiriladi. Past rentabilitik bombalari kichik bo'lishni talab etadi. Havoda tutib olish juda ham qiyin va samolyotlar bemalol yuklab olish mumkin. Ya'ni ularni katta bombalarga qaraganda ko'proq mashhur qilishdir. Ammo muammo shundaki, yadro urushi boshlanishi ehtimol bo'lgan davlatlar ham kichik bombalardan foydalanishi mumkin. Biroq shuni nazarda tutish kerakki, ushbu rentabilitik raketalari hamma joyga o't qo'yib yuborishi mumkin. Ko'pchilikni o'ylantiradigan savol radiatsiya va tovush muammo ekanligidir. Aslida 10 minglab yong'inlarni tutun va global miqyosdagi falokatlar olib keladi. Buning bari shunchaki termoyadro kallagida joylashtirilgan xolos. Birgina tugmaning bosishi oqibatidan shunday falokatlarni olib kelishi mumkin. Aql bovar qilmaydigan miqyosdagi issiqlikni hosil qiluvchi termal portlovchi moddalar, darhaqiqat 10 kilotonnalik kichik bomba Manhattanning past qismidagi deyarli barcha binolarga o't qo'yib yuborishi mumkin. Markaziy parkdan orolning janubiy qismigacha. Bundan tashqari Singapurda 20 kilotonnalik portlash sodir bo'lgan. Shaharning 3dan 1 qismi butunlay olovning ostida qolib ketdi va yana Londonda 50 kilotonnalik portlash sodir bo'lgan. 9 kvadrat kilometrdagi hamma narsa yonib ketgan. Bu juda ham katta olovdir. Agar shunday holat yuzaga kelsa, butun dunyo bo'ylab 100 ta shaharning tutunidan ham ko'proq tutun chiqadi. To'g'ridan-to'g'ri millionlab qurbonlarga qaramay bu portlash sababchi bo'ladi. O'ldirilgan odamlarning bir qismi uzoq muddatli xaos bilan solishtirilganda yadro urushi natijasiga yuzaga kelgan. Radioaktiv tashish payti zaharli kul bulutlar katta hududlar bo'ylab harakatlanadi. Uning ostidagi ko'pgina tirik mavjudotlarni o'ldiradi va nurlantiradi. K2ning to'satdan ko'payishi yanada dahshatli ta'sir qiladi va atmosfera kuyuk dunyoga aylanib qoladi. Yadro qishi degan atamani eshitganmisiz?
Xo'sh, bu nimani anglatadi? Insoniyat nimaga duch kelishi aniq. Potensial 10 yillab zulmat ostida va sovuq bilan birgalikda go'zal hayotimizni vayron qiladi. Xo'sh, yadroviy urush qanday boshlanadi? Biz hali buni boshdan kechirmaganligimiz uchun AQSh 1945 yilda 2-chi jahon urushini tugatish uchun yadro quroldan foydalangan hollar bundan mustasnodir. Bu qanday sodir bo'lishini faqatgina taxmin qilishimiz mumkin. Agarda kimdir katta qizil tugmani bosgan bo'lsa, nima bo'ladi? Yadroviy urushni boshlanishimi? Keling bu holatni bir ko'rib chiqamiz. Diplomatik tushunmovchiliklar yoki yolg'on harbiy axborotlar birinchi ish tashlashning boshlanishiga olib keladi. A mamlakat tomonidan B davlatga qarshi birinchi bomba urushidan oldin qarama qarshi millat ishiga tushunishni aniqlaydi va o'zlarining birinchi taktik yadrosini otadi. Dushmanning qolgan yadroviy inshootlarini nishonga oladi. A mamlakatning sunni yo'ldoshlaridan bir necha uchadigan bombalarni qabul qiladi. Ular o'zlarining yadroviy arsenallarini qolgan qismlarga ishga tushiradi. B mamlakatning yadrolarini yo'q qilishdan oldin oddiygina bombalar yog'mirini yog'diradi va B mamlakatni mo'ljaliga oladi. Ular mamlakatning eng yirik shaharlariga qaratiladi. Yadrolar stratosferasi bir-biridan o'tib ketayotgan B mamlakat ularning aholisi ekanligini tushunadi va yo'q qilish arafasida shu payt raketa inshootlari o'zgartiriladi va A mamlakatning eng yirik shahar inshootlariga mo'ljallanadi. Bu esa yadroviy mojaro ssenariyasidir. 2. Qarama-qarshi davlatni faraz qilaylik. Hiroshima kattaligidagi 50 ta yadroviy bomba foydalanmoqda. Har bir bomba taxminan 15 kilotonnali. Bu vaziyatda 5 million tonnaga yaqin kul borligi taxmin qilinmoqda. Atmosfera kislorod kuyib ketadi. Sodir bo'lgan son-sanoqsiz yong'inlar natijasida havo qolmaydi. Millionlab yonayotgan binolar, jasadlar tutun kabidir. Quyosh nuri esa kamroq yuzaga chiqadi. Asta-sekinlik bilan ob-havo sharoitlari o'zgartiriladi. Yorug'lik odatiy holdan kamayishi, o'simliklar, hayvonlar nobud bo'lishga olib keladi. Bu esa sezilarli darajada havo sovib ketishini anglatadi. Shimoliy yer sharining katta maydonlarida, shu jumladan ko'plab oziq-ovqat ekinlar vayron bo'ladi. Tadqiqotchilarning fikriga qaraganda bunday sovuq ob-havo kamida 10 yil davom etadi. Bunday dahshatli voqeani sodir bo'lishi dargumondir. Mamlakatlar yadroviy qurolini bir-biriga qaratar ekan, hali ham imkoniyat bordir. Umid qilamizki, bunday holatlar hech qachon yuzaga kelmaydi. Tomosha qilganingiz uchun kattakon rahmat. Qadrli do'stlar, videoga like bosib qo'yishni va kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Shunda bundan da qiziqarli videolarni aslo o'tkazib bormaysiz. Shu so'zlar bilan videoga xotima yasayman. Sizlar bilan Shohruxbek Shirofiddinov.